Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar, tadbirkorlar, sizlarga chin rahmat. Men bu yerda yana bir insonlarga rahmat aytib o'taman. Bular agentlar hamda dilerlar faqat boy sotgani yo'q, bizga ishonch ham sotyapti. Biz eshitdik, Jizzaxni turli xil somsaxonalardagi somsalar Amerikagacha yetib boradi. Amerikagacha. Somsalarni Amerikaga olib qo'yishlar o'zi emas. Qoyil. Xudo xohlasa, keyingi yil ana moshina sizga bo'lsin. Tabriklaymiz. Sog' bo'ling. Feeling so tall, I could give a high five to the pilot. Yeah, family tight, I keep small circle like eyelid. Whoa, inbox full of contracts I signed with a stylist.